izlaringiz ko'zimga surtay. Har so'zingiz yodimda tutay. Kelasizmi yo o'zim boray? Rasululloh, sizni sog'indim. Mayli, bir bor tushimga kiring. Bir kun borsam shafaat qiling. Ummatim deng, erkalab suying. Rasululloh, sizni sog'indim. To'ydim biroz yolg'on dunyodan. Chin do'stim yo'q, sizdan, Allohdan. Olib keting kelib samodan. Rasululloh, sizni sog'indim. Yuvay dildan armonlarimni. Kechsin Robbim gunohlarimni. Umrin uzoq qilsin Allohim. Otam bilan aziz onamni. Uxlay olmay tunlari yig'lab sizni eslab. Bag'rimni tirnab. Jamolingiz sog'ini qumsab. Rasululloh, sizni sog'indim. Yolg'iz faqat Allohni sevdim. Yo Muhammad Mustafa dedim. Ming bor shukr ummatingiz bo'ldim. Rasululloh, sizni sog'indim.